Hamiga assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari hamda Sunbus kanal muxlislari e'tiboriga mana Qo'qon Optim Stanka bozoridan syomkamizni boshladik. Sizlarga narxlar chiroyli qilib tushuntirib beraman. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Qanchadan ekan bular? 65 mingdan. Bu 65 ming so'm-a? Bunisichi? Bu ham. Bu ham boshqa narsa yo'q ekanda sizda. Bitta joyli gavroy mandisizda. Raspradaja. Aloqa uchun telefon nomerimiz 91 91lik 144 144 14 50 aloqaga chiqaverasizlar. O'ta sifatli mahsulotlar. Mayli bozoringiz bersin. Bular ham shu narxdami? Nomer o'shami yo boshqami? Mana mashinalar ham shu narxda ekan. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana kimga nima kerak, zakaz beraverasizlar. Mana tovarlar serob, cho'tki narsalar. Nahnavolar 25 ming so'm. 30 ming so'm. Mana bular 25 ming so'mdan ekan. Bular 17 ming so'm, 19 ming so'm. Mana menda 40 ming so'mligi bor. Yana nima kerak? Mana menda 31 ming so'mliklari bor. 32 ming. 32 mingmi? Ha, buni 30 ming ham beraveraman deb. Ha? 33 ming. Bunisi qancha? 23 ming, 22 ming berishyapti ekan. Bular qanchadan? Bular 38 ming. Aloqa uchun telefon nomer 91 91lik 131 131 11 15. 11 15. Aloqaga chiqaverasizlar. Mayli, bozorlaringni bersin ukalar. Gazini bosaverasizlar. Bo'ldi gap yo'q. O'ta chiroyli narsalar. Yana nimalar? Narxini so'ramayapti. 60 ga 70. Narxlar, nimalar qolib ketyapti? So'ramagan narsalar. Nimalar bor ekan endi deydilar. Aka, shapkalar qanchadan ekan? Shapkalar 13 ming. 13 ming so'm. Optim narxi. Optim. Pachkada 10 tami? 10 ta pachka. 13 ming so'm. O'ta arzon narx, aka, gap yo'q. Oh. Ha. Mana o'sha shapkani orzalatvoryapti. 5 metr ketdi, 1000 so'm tushardi mana. Boshqatdan chiqaramiz aka. 12 mingdan berasiz-a ko'p olganga. 12 beramiz. 1000 taga. Aka 12 ming dedingiz, 12 dan qo'yib yubordim men. Aloqa uchun telefon nomer. Telefon nomer. Mana hurmatli obunachilar, ko'p olganga shu 12 yarimdan qilib beraman deyapti akamiz. 93. 93lik 484. 484 3930. 3930. Aloqaga chiqaverasan, mana o'ta sifatli mahsulot bor. Mayli aka, bozoringiz bo'lsin. Ha, Ilhom akam chida yo'q. Mana iloj boricha uzmay ko'rsatamizda. Hurmatli obunachilar, nima deysizlarni? Qaysi narsa qolib ketayotgan, qaysi narxini so'ramadim. Hali chiqargan narsalar qayta qayta narxini so'ravermaydi deyapdan-da, noto'g'ri tushunmaysizlar. Bozor zum. Yana nimalar narx qolib ketyapti? Xudo yo'liga ehson bering, kameraga chiqib qolasiz. Shunaqa qochadi bular. Aha, o'zi olib yuribman. Sezib qoldi, qochvardi. Nimalar qolib ketyapti bu yerda? Nimalar qolib ketdi? Ahlarını sevgini sorayım mı lan? Ben kaysının narkını soru açtım. Yine kol yapan ne? Ömerde avunaşlar, muhlisler, hafa bulmayıcılar. Katta katta bu sohbet kutuğa mı ulaştık?
Hava soğuk, öte soğuk. Sokağa kaldık. Lassim neler abi? Neden lahan soruyor? Neden lahan soruyor? Ne kadar al? Dona gibi biraz. Hala bula kancadan? 25 bin. 25 bin son. Tepe pese bambu. Bu kapışın köçeli kancadan? 30 bin. 30 bin son. Tepe pese kan bular bular ki. Tepenin özü mü? Kancadan? 16 bin. Telefon numaranız? 90'lık. 858. 69-96. Alaka geç kovrasla. Neyle hala? Nakler kaç adam? 15 bin. Nakler 15 bin son. Bananımız? 23 bin. Arzan, arzan. Sok attık o. Qor baba. Qor baba kimlar ko'payib qoldi mana. O'ta ko'p. Aka bu ko'ylaklar qanchadan? Pachkaga 75 ming. Tekap tepa pastmi? Pachkaga 75 ming so'm ekan, bilib. Aloqa uchun telefon nomerim. Telefon nomeringiz? 91 91'lik 685 48 18 alakaya çıkıyorlar. Tavarlar sıra. Meyleke pazarınızı ver. Yani kette kette kursatayımız da indi. O meyleke çiçeğine pek bu mu yaptı? Bozak kız ya. Boldu boldu beni. Boru yaptınız da. Yani of of. Bu qanday narsa bular? Belyo, belyo. Belyo? Necha yoshga? Necha yoshga tushdi? Ana aka. Assalomu alaykum. O, hozir aka qara. Aka bu 32 ming. 32 ming so'mdan aka. Bu standart razmerda. Aha. Asosan necha yoshga tushyapti? 4-chi, 5-chi sinfga tushdi. 4-chi, 5-chi sinfga tushuradi-a? 32 ming so'mdan aka. Materiali qanaqa aka? Bunu bambu gibi. Bambu ha? Patrolar ısık. Bunları çi bunlar? Bunları 22,5 bin. Bunlar 22,5 bin. 7 yaş dikiyken. Evet. Standart 7 yaş. Aha. Resmetkeler var. Çeksin. Aha. Bunları çi? Bu 35 bin. 35 bin son bana gel. Ucu tugar ha? Alaka için telefon mu? 170. Ne çilek? 93'lük 370 70'leri 30 meleke bazarınız var. Evet abi tavarlarımız burada sirap yani. Başka çok kinerseler var ama konkret şimdi açıkla piyoz bu kadar narkı kançadan mı olur? 25 mi? Bu şekiller 15 mi? Harkıl harkıl öte kur. Bunlar kançadan? Bunlar da 30 bin. 30 bin son. Bunlar kançadan kança geçe tavarımız var? Yo, mesela en fes narkı kança, belet kança? En fes 18. 18 binden tartıp kança geçe? 30 bin. 30 bin 40 bin geçe bu ara. Endi hozir hammasini narxini tushuntirsak, qoramiz tushib ketadi, to'g'risida ko'rsatib ketaman. Shuncha. Ha, qisqa qilib chiroyli qilib tushuntirib yuboraveraman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Aka, chiroyli qilib o'zingiz tushuntirib yuborasiz endi. Xo'p. Xo'p, 18 minglik emas. Aha. Bularimiz 18 ming so'mdan beryapti. Bular 18 ming so'm ekan. Oldida rasmi borligi 18 ming. Aha. Oldida rasmi yo'g'imiz. Taqaro ko'rsatayapman. 16 ming so'mdan. 16 ming. Ishtoni bilan materiali bir xil, rasmi. Necha yoshga tushadi bu? Ya 1 yosh. Tug'ilgandan 1 yosh. 9 oylikgacha tushadi. Aha.
Qarqoraning lari bor, hozir suv qoldi xolos. Aha. Nima ularimiz? Arzonlashtirilgan tovarlar. Ha, necha bu? Bular 1 yoshgacha tushadi, 15 ming so'mdan. 15 ming so'mdan. Mana, bu rangi bor, bu rangi bor. Bundan boshqa rangi qolmadi, chunki arzon qilib. Aha. Bular ham arzonlashtirilgan tovarlarimiz. Aksiyaga tushdi. Aksiyaga tushgan, astrazaga deymiz biz. Ko'ylagi, ishtoni, ichida bu nabodikchasi bor, 3talik, 13 talik, 15 ming so'mdan. Xo'p. Keyin 3talik dedim, uni qalinroqlari. Aha. Ular yangi ishlab chiqaryapmiz, 4 xil darasi vetkasi bor. Bu ham ichida bodikchasi bor, ustida kostyumchasi bor, ishtonchasi bor. 22 ming so'm. 22 ming so'm. Xo'p, mana ularimiz. Bu qaymoq rangi, 6 xil darasi vetkasi bor, uchib nachos, qopas. 22 ming so'm. 22 ming so'm. Mana ularimiz. Troyka deymiz. Ichida futbolkasi bor, kapshonkali. Nimacha ishtonchasi bilan. 30 ming so'mdan. 30 ming so'm. Har xil svetlari bor. Aha. Shuni arzonlashtirilgan varianti mana bunisi bor. 25 ming so'mdan. Ichida futbolkasi bor, ustida jiletkasi bor, kapshonkasi o'g'li hisobiga 5 ming arzon. Aha. Tasvetkalari bor. Tasvetkalari bor. Qo'ylarimiz. Necha pul? Ko'ylakda ishtonchasi 25 ming so'm. 25 ming so'm. Oldi ochiladi, oldida to'rtta tugmasi bor. Kiyimni yechishga oson. Materiali qalin momoq. 25 ming. 25 ming. To'ki oqib tushdi, sariq jigarrang. Rasvetkalari bor ekan-da. Hozir qul rangi qoldi. Aha. Mana jigarrang to'rt xil ekan. Keyin mana ko'ylakchalarimiz. Bular qancha? Ko'ylakchalarimiz 25 ming so'mdan. 1 yosh, 2 yoshgacha cho'radi. Zo'raga gapiryo. Har xil razmerlari bor. Har xil ranglari bor. Aha. Har xil ranglari bor. Xo'p. Ro'para deni ko'rsatib yuborasiz aka, 30 ming so'mdan. 30 ming so'm ekan bular. Ko'k bilan tushib qoldi, uni ham har xil ranglari bo'ladi. Bo'ldi, 3 tali. 30 ming so'm ekan bular. 22 ming. Keyin o'sha antipas deni ko'rsatdim. Aha, antipas. Bu ham razpradajaga tushgan narsamiz. 30 ming tovarimiz 20 ming so'mdan qilib beryapti. Bundan oz qoldi, ulgurib qolgan. Yaxshi arzon qoldi. 1 yoshga cho'radi. Kiyim onaqa bor. Ustida kamzuchasi bor, klasovkali ishtoni, ichida jimpiri bor. Troyka deymiz. Mana shu ikki qator shundan. Bunisi kurtkasi ichi mehli kapshonkali, bunisi ichi klasovkali. Ikkalasi aralashib 32 mingdan. 32 ming so'mdan ekan. Bularichi. Hop, bular bodikcha. Aha. Oyoq ochiq. 18 ming so'mdan. 18 ming so'mdan. Mana ular 30 ming so'mdan turadi. 30 ming so'mdan turadi. 22 ming so'm. 22 ming so'm. Qizillar qancha? 20 ming. 13 ming. 20 ming 13 ming. Aloqa uchun telefon nomer sami kelamiz. Ha, sami kelamiz. Baqamiz bor. Bo'ldi mana. Bani ham ko'rsatib qo'yamiz, nomerda aytaverasiz. Mana Barashka degan material 30 ming so'm. Aha. Bu troyka 32 ming. Buni arzonlashtirilgan tovar 14 ming. Aha. Mana ularimiz Vildor 6 tugmali dvoykalarimiz 22 mingdan. Aha. Keyin mana kurtkalarimiz 40 ming so'mdan. Ular 40 ming so'mdan. Mana ularimiz chaqaloqlar uchun ishtoncha, oyoq ochiq 6 ming so'mdan. Pachka ochkamiz yo'q, buni pachka ochkamiz olib ketgan. 6 ming so'mdan. Mana vodolazkalarimiz 46 dan 52 razmergacha tushadi. 20 ming so'm qildik. 20 arzon qolibsiz, gap yo'q aka. Aloqa uchun telefon nomerimiz 90-151-4276 telefon qila olasizlar. Sotuvchilar uchun dastavka qilib beramiz. Ikkita nomer bering, bitta nomerda nima bo'lib qoladi? 90-506-69-39 ham ishlaydi. Ikkalasida ham Telegram, WhatsApp bor. Dastavka qilib pochtadan chiqarib beramiz. Faqat bizga sotuvchilar murojaat qilsa, kiydiruvchilar uchun dastavka ham yo'q. Ha, hali bir dona, ikki dona deganlarga. Ular o'zlar kelishsa beramiz. Foydalanuvchilar telefon qilsa chiqarib beraverasizlar. Obyomda chiqarib beramiz. Obyomda chiqarib beraverasizlar. Agar dona olaman deganlar, shega tepasiga kelib olaveradi, sotaverasiz donaga. Beraveramiz. Shunaqa beramiz dona. Bo'ldi, mana shu yerga kelib donaga olaman desalaring, beraveradi ekan. Donaga ham beraveraman deyapti. Abiyom oluyduganlarga çıkartır verir oraman ya. Meyleke pazarınız biz. Al sağolun eke. Kaç kanalda kuru yaptın? Son boyuz. Utkası falan koyuyordun? Aha koyuyordun. Yakışır mı oldu ismat bak? Bol da eke. 20 min tane mi kuruldu bizlik video? Aha yakışık. Merak edin eke. Bol da eke ha. Bop da ha. Ana hasan 10 millikdanmi? Yetsa. Asosan detskiyda, detskiy ko'p mana. Yaxshi, detskiy narsalar o'ta ko'p. O'ta choy narsalar bor ekan bu. Masalan,
Bu tarafa yürüyorum, her daim gideyim, yani içiyoruz, içiyoruz.